Namangan Cars jamoasi yana bizning obyektivimiz nigohida. Bilasizki, Namangan Cars jamoasi barcha muhim sanalarni bee'tibor qoldirmaydilar. Jumladan 9-may, xotira va qadrlash kuni, Navro'z va Mustaqillik bayramlari va o'z ixtiyorlari bilan nochor oilalardan xabar olish. Juma kunlari bepul yo'lovchi tashish, pandemiya sababli Toshkentdan Namanganga bepul avtokarvon tashkil etish, 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kunini keng nishonlash va boshqa bir qator tashabbus muallifi. Bugun esa ular xurligimiz ramzi bo'lgan O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ini qabul qilingan kunini keng nishonlash taraddudida. Mana bugun 18-noyabr bayrog'imiz qabul qilinganligi 29 yillik munosabati bilan Namangan Cars guruhi a'zolari avtokarvon tashkil qilyapti. Shunga to'planib turibmiz. Hammani o'sha bayrog'imiz 29 yillik munosabati bilan tabriklaymiz. Namangan Cars hamesha oqibat yo'q olmasin. Namangan Cars! Yandan hamma ishda yurib turib, turpasiga tushib olamiz. Biz shahar ichiga kirmaymiz, quruqqa kirmaymiz. Tinchlik kerak. Assalomu alaykum, o'tib olamiz bayram. Tabriklaymiz.
Qalbi faxriga, quvonchga to'ladi. Bayrog'imiz abadiy hilpirab tursin. Vatanimizning suyukli farzandlari bayrog'imizni ko'klarga ko'tarishdan hech ham tolishmasin, charchashmasin. Bayram barchamizga muborak bo'lsin, aziz yurtdoshlar. Bugun mana 18 noyabr davlat bayrog'imiz qabul qilingan kunlik munosabati bilan Namanganliklar.Uz hamda Namangan kars жамоаси кўнгилли шафёрлари парад ўтказишди, автокортеж ўтказишди. Байроқ куни муносабати билан ҳаммани табриклаймиз. Намангани гарс оқувати йўқолмасин. Гап-гап-гап. Байрам билан. Абади бўлсин. Ҳаммани байрам билан табриклаймиз. Мустафалигимизга кўз тегмас, абади бўлсин. Йўртимиз печ бўлсин. Bugun mana bayrog'imizni 29 yilligini nishonlab, bugun mana kortej uyushtirdi. Namanganliklar o'z bilan Namangan kars haydovchilik birgalikda ko'chada mana ko'ngilli shopirlar bilan birgalikda kortej uyushtirdi. Bunga yaqindan yordam bergan Namangan shahar prokuraturasiga, ichki ishlar xodimlariga mingdan ming rahmat, gay xodimlarimizga befarq bo'lmay murojaat qilib xat bilan chiqdik. Yurishimizga ancha yordam berdilar. Esalomon sihat salomatlikda bilan yurib oldik. Bayramimizni munosabati bilan bu kortej uyushtirdi. Namangan kars va Namangan kanal.Uz kanali bilan hamkorlikda. Esalomon tuzoldi. Mustaqilligimiz bundan ham abadiy bo'lib, ilohim butun dunyo O'zbekistonning bayrog'ini ko'rganda hurmat bilan o'rnidan turadigan darajaga yetkizsin. Buning uchun Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Yurtimizga, elimizga qilayotgan sa'y harakatlaridan Alloh rozi bo'lsin. Bayrog'imizni 29 yilligi bilan tabriklaymiz. Namanganliklar o'z nomiga ham kattakon rahmat aytamiz. Namangan kars haydovchilaridan. Oqibat yo'qolmasa, oqibat bundan ham mustahkam bo'lsin.